O'zbekiston Respublikasi Prezidentining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq ichki ishlar organlari xodimlari faoliyatini yanada rag'batlantirish, vatan oldidagi sharafli burchini ado etishdagi xizmatlari uchun ularni munosib taqdirlash, xodimlar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, o'z kasbining eng yaxshilarini aniqlash maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan rahbar xodimlar o'rtasida eng yaxshi hududiy ichki ishlar organi boshlig'i ko'rik-tanlovi o'tkazildi. Komissiya a'zolari tomonidan ishtirokchilarning jismoniy va jangovar tayyorgarligi sinovdan o'tkazildi. Jarayonda rahbar xodimlar to'singa tortilish, 100 va 1000 metrga yugurish hamda Makarov qurolini to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ish shartlari bo'yicha o'z mahoratlarini namoyish ettilar. Shuningdek, ularning bilimlari psixologik test hamda savol-javoblar orqali baholandi. Yakuniy natijalarga ko'ra, eng yaxshi hududiy ichki ishlar organi boshlig'i nominatsiyasi yo'nalishida 3-chi o'rin Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi boshlig'i Farhodbek Maqsudovga, 2-chi o'rin Qo'rg'ontepa tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Bektemir Bahromovga nasib etdi. Faxrli 1-chi o'rinni esa Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Jamshidbek Qosimov egallab, tanlovning respublika bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi.